Kim senga bunday qildi? Qizimni sen kaltakladingmi? Shunchaki biroz tarbiyaladim. Oy, men bilan bunday gaplasha olmaysan. Avval o'zing boshlading. Sen kimsan o'zi, ha? Bu ayolni zo'ravonlik uchun sudga bermoqchiman. Men ham. Onasini ko'rib qizini ol. Unda men ham ularni sudga beraman. Avval meni turtkilashdi, keyin pulimni tortib olishdi. Voy, bolalar o'rtasida bunday hazillar bo'lib turadi. Lekin mana bu xonimchi oralarga kirib qizlarimizni urgan. Ularni uyda yaxshi tarbiya ko'rmagan deb o'ylagandim. Lekin sizlarni ko'rib hammasiga tushundim, ha? Hali ko'ramiz. Sudyani oldida ham shunday katta gapira olarmikinsan? Xonim. Ha? Uning o'zi sudya. Nima? U sudya bo'ladi. Maktabdagi zo'ravonlikni ham qo'shishimiz kerak. Voy, qiz sen hali uyga borgan, nima qilishni o'zim bilaman. Hammasi tugagan bo'lsa ketsam bo'ladimi? Ha, albatta. Boshqa uchrashib qolmaymiz degan umiddaman, qizlar.